14-16 ноябр kunlari bo'lib o'tadigan InnoWeek 2024 xalqaro innovatsion g'oyalar haftaligiga marhamat. Unda innovatsion ishlanmalar ko'rgazmasi, startup loyihalar taqdimoti, Demo Day, Red Fest xalqaro musobaqasi, xorijiy yetakchi kompaniyalar bilan B2B uchrashuvlar, investorlar bilan istiqbolli loyihalar muhokamasi, davra suhbatlari, konferensiya va forumlar, kelishuvlar hamda xalqaro shartnomalarni imzolash marosimlari bo'lib o'tadi. Barqaror rivojlanish uchun innovatsiyalar haftaligida ishtirok eting. Batafsil ma'lumot innowik.uz saytida.